Muhterem azizler, bugünkü esasî mevzu İslam'da bağrı kenglik deb ataladı. Mana hozir matnlari, uni ma'nolari bilan sharhi bilan tanishni boshlaymiz u. Muhtaram azizlar, dinimiz eng oxirgi din hisoblanadi, ya'ni eng yangi din hisoblanadi. Bu islom dinini boshlanishi 8000 yildan oldinga borib taqaladi. Uni undan u yog'ini ham hech kim bilmaydi, bir taxminan 8000 yil. 8000 yil deb olayotganimiz Hazrati Ibrohim alayhi salatu vasallamni kelishlari, Hazrat payg'ambarimiz Ibrohim alayhissalomni kelishlari. Shu zotni hanif deydi. Hanif degani yakka xudolik. Hunafa ko'pligi. Hanif hunafa, yakka xudolik. Hazrati Ibrohim alayhissalotu vasallam Robbimizni yagona egalligi, uning bor ekanligi, uning tengi to'shi yo'q ekanligini birinchi insoniyatga tarqatgan payg'ambar Ibrohim alayhissalotu vasallam bo'ladilar. Ana o'shandan buyon islom dini kelyapti. O'sha davrdan kelayotgan islom dini, uni o'rtasida kelgan Hazrati Musa alayhissalotu vasallam, uni o'rtasida kelgan Hazrati Iso alayhissalotu vasallam, muhtaram azizlar, ana shu dinlarga, o'tgan dinlarga va boshqa dinlarga islomning munosabati qanaqa, qanaqa bo'lish kerak? Mo'min odam bu narsaga nima deydi? Mana shu haqida inshaalloh mavzu bo'ladi. Muhtaram jamoat, insoniyat tarixiga nazar tashlasak, qaysi jamiyatlarda ahillik, birodarlik, o'zaro hamjihatlik joriy bo'lgan bo'lsa, taraqqiyot, ravnaq va el osoyishtaligi-yu xalq farovonligi hukm surgan. Tinchlik, totuvlik bo'lgan bo'lsa hukm surgan. Tinchlik bo'lmagan bo'lsa hech narsa bo'lmagan. Afg'onistonda 45 yildan beri urush. Hech narsa yo'q, hech narsa yo'q. Suriyanidagi mana 2012dan agar boshlanganligini hisobga olinsa, 100 yillarcha orqada qolib ketdi, orqaga ketib qoldi. 8 million odam darbadarmish. Tasavvur qilyapsizlar, 8 million mo'minni, musulmonni qayerlarda yurganini. Aksincha qay bir jamiyatda murosasizlik, o'zaro husumat kuchaysa, bunday jamiyatlarda urush va mojarolar avj olgan, yurt vayron, el parokanda bo'lgan. Bu bo'lgan voqealar. Alloh tabarak va taolo bandalarini urushga, bir-birlarini qonun to'kishga, mojarolar chiqarishga emas, qanday din va e'tiqodda bo'lishdan qat'iy nazar, ahillikda, bir-birlariga bag'ri kenglikda, o'zlarining haq-huquqlarini hurmatlagan holda yashashga buyurgan. Dinimizning mohiyati shu, urushga buyurmagan. Haqlarini, huquqlarini rioya etishga buyurgan. Xalqimiz qon qoniga singib ketgan millatlar aro totuvlik va diniy bag'ri kenglik mustaqillik yillarida yanada rivojlandi va uning huquqiy asoslari yaratilib, milliy siyosatda mustahkam o'rin topdi. Ana endi shunaqa gaplar deyishtiyapmiz. Biz ham mana shu mana Ahmad Yasaviy mahallasi deydi, eski nomi yoshlikincha deydi. O'sha joyda katta bo'ldik. Butun biz qozoq ovulida katta bo'ldik. Qozoqni aka, uka, opa, singil hech bir san o'zbeksan, san qozoqsan degan gap bo'lmagan. Endi shunaqa gaplar chiqyapti, tovba. Millatlar, dinlar, g'alati gaplar. Bizga birov kelib, sizning millatingiz nima? Shunaqa savollar bo'lyapti, millatingiz nima? Bunaqa savol uyat hisoblanadi. Bunaqa savol o'ta odobsizlik hisoblanadi. Bu savolni sohibini o'ziga yaxshi qaralmaydi. Ismini so'rash mumkin. Ismini so'rash mumkin. Dinini ham so'rash mumkin. Joyini, manzilini yoki kasbini so'rash mumkin. Bola chaqani so'rab bo'lmaydi. Xotinni so'rab bo'lmaydi. Millatingiz nima deb bo'lmaydi. Mana insoniyat. Bu siyosatga hamda milliy g'oya negizga bir jamiyatda yashab, yagona maqsad yo'lda mehnat qilayotgan 130 dan ziyod turli millat va elatlarga mansub kishilar hamda 16 ta konfensiya mujassam bo'lgan e'tiqod ahllari o'rtasida o'zaro hurmat, do'stlik
va hamjihatlik mustahkam poydevori asos qilib olingan. 130 dan oshiq millat elatlar bor. 16 ta konfensiya bor. Konfensiya degani dinlar va diniy mazhablar degani. Dinlar va diniy mazhablardan 16 tasi O'zbekistonda ro'yxatdan o'tgan. O'tgan qisqa davr mobaynida har bir millat vakili o'z iste'dodi va salohiyatiga to'la salohiyatini to'la namoyon etishi, o'zining vatan ravnaqi, yurt tinchligi, xalq farovonligi kabi ezgu maqsadlar sari safarbar qilish uchun imkoniyatlar yaratilgan. Sen musulmon ekansan, sen nasroniy ekansan, sen yahudi ekansan degan gap yo'q. Vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risidagi qonun kiritilgan, qabul qilingan. Qonunda modda bilan mustahkamlab qo'yilgan. Kishi har qanday dinga e'tiqod qilishi yoki qilmasligidan qat'iy nazar, u e'tiqodi tupayligini mazah qilinmaydi. Mana shu bobini eshiting. Ana bizda doira deydi, doira. Hozirgi doirada bunday gardish u shiqildoqlari bor. Ko'rgansizlar? Besh shiqildoqlar. Endi bizda doira ikkita asbobni uyg'unlashganligi. Bittasi duf deydi. Duf degani teri tortilgan gardishni duf deydi. Ikkinchisini shababa deydi. Shababa degani shu shiq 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 qilib usul berdi. Shuni endi ikkovini bizda uyg'unlashtirib yuborgan. Rasulullohning davrlaridan eshiting. Hazrati payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning zamonlarida bir yigit dufga doirasiga chirmandasiga qo'ng'iroq ilib keldi. Yangilik qildi-da, know-how. Yangilik. Hazrat payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shundan qaytardilar, qilmagin dedilar. Uni bitta sababi bor edi. U doirasiga o'xsha osgan qo'ng'iroqchasi nasroniylarni ibodatga chaqiradigan qo'ng'irog'iga o'xshar edi. Musulmonlar bizni dinimizni mazaq qilmasin degan fikr ekan bu yerda. Ya birodarlar, yurtimizda 130 ta millat, 16 ta din, diniy konfensiyalar bor. O'ylab ko'ring. Bag'ri keng deganda toqatlik, muruvvatlik, himmat, himmatlik, turli din vakillarining o'zgacha qarash va e'tiqodlarga hurmat bilan munosabatda bo'lish kabi ma'nolar anglatadi. Bag'ri kenglik deganda boshqa din vakiliga nisbatan hurmat bilan, odob bilan, uni taqodasalari, muqaddas narsalarga nisbatan hurmat bilan. Muqaddas din muqaddas, ona muqaddas, vatan muqaddas, Kaaba muqaddas, Qur'on muqaddas, Hazrat payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning nomlari, yo'llari muqaddas. Birodarlar, xuddi bizni muqaddas narsalarimiz bo'lgani kabi boshqa din vakilini ham, vakillarini ham muqaddas narsalari bor. Mana shuni hurmat qilish, bag'ri kenglik. Mana shuni ham hurmat qilish kerak bo'ladi. Birorta tarix kitoblarini olib o'qing. Birorta islom xalifasi yoki musulmon podshohi birorta g'ayri dinga yoki birorta bir nasroniy yahudiyga nisbatan bir xusumati bo'lmagan, bir noto'g'ri ishlar, nojo'ya ishlar qilmagan. Aksincha, ba'zi yaxshi ishlar, ba'zi yaxshi narsalar o'sha tomonga masalan in'om etilgan, tortiq etilgan. Hozir buni eshitamiz. Islomda bag'ri keng bo'lishni bir qancha ko'rinishlari mavjud bo'lib, quyida ulardan ba'zilarini bayon qilamiz. Islomdagi bag'ri kenglikning asoslari shuni bayon etamiz. Birinchisi, islom dinimiz musulmon kishi boshqa din vakillari bilan yaxshi muomala va munosabatda bo'lishga chaqiriladi. Birinchidan salom alik munosabatni yaxshi qilishga Alloh taborak va taolo payg'ambarimiz Rasululloh buyurganlar. Masalan, a'udhu billahi minash shaytonir rajim. La yanhaakumullahu 'anillazina lam yuqatilukum fid-din wa lam yukhrijukum min diyarikum أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. Din to'g'risida sizlar bilan urushmagan,
va sizlarni o'z yurtingizdan haydab chiqarmagan kimsalarga nisbatan yaxshilik qilinglar. Din to'g'risida sizlar bilan urushmagan, sizlarni diyoringizdan sizlarni haydab chiqarmagan kimsalarga yaxshilik qilinglar. Va ularga adolatlik bo'lishingizdan Alloh sizlarni qaytarmaydi. Ularga adolat qilishingizdan Alloh taboraka va taolo sizlarni qaytarmaydi. Albatta Alloh taboraka va taolo adolatli kishilarni sevadi. O'zi islom dini nima desa bir odam, ikkinchi odam javob bersa. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Oyatini o'qib bersa, dinimizni hammasini aytib bergan hisoblanar ekan. Mabodo shu oyatni o'qib bersa, din nima desa, ikkinchi odam shuni o'qib bersa, butun dinimizni aytib bergan hisoblanar ekan. Surai Ahzob 90 Surai Nahl 90-chi oyat. Aytadi oyatidan. Alloh adolatga buyuradi. Adolatga buyuradi. Tenglikka buyuradi. Tenglikka buyurgan Robbimiz tenglikni yaxshi ko'radi. Hindistonda bitta voqea bo'ladi. Bir viloyatida ko'cha bor ekan. O'sha ko'chani oldiga masjid qurishga to'g'ri kelgan, musulmonlar demak masjid quramiz degan qozi janoblariga demak xat yozishgan. Shunda masjiddan bir ziro degan bir 40 santimetr yo'lga chiqishga to'g'ri kelib qopti. Qiblasiga sabab bo'lganmi, boshqasigami? Xullas xat yozishyapti. Qozi janoblari, biz musulmon eli, muncha odam shu masjid qurmoqchi edik. Bir ziro ko'chaga chiqib ketdi. Shunga ruxsat berishingizni iltimos qilamiz. Javob kelyotganimiz. Ko'chalarda qancha odam o'tadi bir kunda? Bilmaymiz, bilinglar. Hisoblab chiqsa 10 ming odam o'tar ekan o'sha ko'chada. Masalan, deb aytyapmiz buni. 10 ming odam o'tar ekan. Endi masjidlarga nechta odam kiradi? Ha, masjidimizga 2 ming odam kiradi. Unda chiqishga haqqi yo'q ko'chaga deb hukm bergan ekan. Ikkiminta odam masjidga kiradi, 10 mingta odam ko'chadan o'tadi. Ha, 10 mingta o'tayotgan 10 mingta odam masjidga ketmayotgandir, tirikchilikka ketayotgandir. Ha, aytgandek Hindiston u buddaviylar yashaydi. Butxonaga ketayotgandir. Yo'q. Ruxsat bermabdi. Chunki dinimiz adolatga buyurgan. Wal ihsani ihsonga buyurgan. Ihson illam takun tarahu fa innahu yarak. Allohni sen ko'rmasang ham Alloh seni ko'rib turibdi degan qabilda ish tutish. Va itaidil qurba yaqinlarga yordam berishga buyurgan. Fahshdan qaytargan, munkardan qaytargan, dushmanlikdan qaytargan. Mana shu islom dinini mazmuni ekan birodarlar. Agar bizda adolat yo'qolsa, mazmun yo'qoladi, mohiyat yo'qoladi. Keragi yo'q, dinimizni bizga foydasi bo'lmay qoladi. O'zi adolat-ku. Ayni paytda nasroniylarga, yahudiylarga, boshqa din vakillariga nisbatan adolat qilish ham dinimizdan ekan. Dinimizda bor ekan shu. Hay hay hay, mana onisini eshiting. Bismillahir rohmanir rohim. Qanaqa yozilgan bo'lsa, shunaqa o'qiyman. Mana masalan, internetga ham qarab qo'yaylik, bir mumkin bir yarimtasi qarab qolar. Qarab turinglar matnni. Bismillahir rohmanir rohim. ألا من ظلم معاهدا أو انتقص
taqqasahu aw kallafahu fawqa taqatihi aw akhadha minhu shay'an bighayri tibi nafsin fa ana hajijuhu yawm al-qiyamah. Kim birov bilan g'ayri din bilan ahd qilgan bo'lsa, dog'ur qilgan bo'lsa, shartnoma qilgan bo'lsa, zulm qilsa, bajarmasa shartnomani, yoki uning haqqini poymol etsa, mana ikkinchisi, haqqini poymol qilsa, yoki uni toqati yetmagan narsalarni buyursa, toqati yetmaydigan narsalarni, qo'ldan kelmaydigan narsalarni buyursa, yoki undan o'zini roziligisiz biror narsasini olib qo'ysa, bittasi shartnomani bajarmasa, zulm qilsa, ikkinchisi birinchi shartnomani bajarmasa, ikkinchisi zulm qilsa, uchinchisi uni toqati yetmaydigan narsani buyursa, to'rtinchisi uni roziligisiz narsasini olsa, to'rtta toifa. Men o'shalar bilan qiyomatda husumatdaman debdilar. Husumatda. Husumat. Husumat. Birodarlar, val iyozu billoh, bunaqa gaplarni gapirish ham mo'minlar, musulmonlarga noqulay. Payg'ambarimiz husumatdaman deganlari, u odamni aniq davzaxiy degani u. Payg'ambarimiz Rasululloh men o'shanga dushmanman debdilar to'rttasiga. G'ayri din bilan shartnomani buzgan, unga zulm qilgan, uni toqati yetmaydigan narsani buyurgan yoki talab etgan yoki uni narsasini ruxsatsiz olgan yoki o'zlashtirganlar bilan qiyomatda husumatdaman. Ana bu o gaplar. Bu gaplar mo'minga, musulmonga yetmaydimi? Insoniyatga bu narsalar yetmaydimi? Muhtaram azizlar, Hazreti Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni nasroniylar yoki yahudiylar bizdan oldin bilishgan ular. Bitta misolni aytamiz. Hozirgi Iordaniyani Qadamun Nabiy degan qishloqda bir voqea bo'lgan. O'sha imoratlar turibdi. Biz paytda shu 95-yil yillarda turovdi. Endi mana urushlarda buzilib ketmagan bo'lsa agar. O'shatdan bitta so'ma bor, kanisa bor. Kanisa degani cherkov bor. Eski qadimgi cherkov. Haligi cherkovda nasturo degan rohib yashagan ekan. Nasturo rohib nihoyatda taqvodor, nihoyatda odobli, nihoyatda ulug' odam ekan. U kishi Tavrotni hatto Injilni yo'qdan biladigan ulug' inson ekan. Har kuni quyosh chiqqan paytida Makka tomonga qarab turar ekan har kuni. U kishining shogirdlari bor. Har kuni ertalab tursa, o'sha yoqqa chiqib, tomga chiqib qarab turar ekan. Buhayro degan shogirdlari so'radi Nasturodan. Ustoz, har kuni tongda chiqib shu tomonga qarab turasiz. Hijoz tomonlarga qarab turasiz. Nimaga bunaqa qarab turasiz? Dinimizda shunaqa narsa bormi? O'sha tomonga qarab turishimiz kerakmi? Quyosh chiqqandan keyin. Aytdilarki, yo'q dedilar. Kitoblarda oxir zamon payg'ambari Muhammad alayhissalomni kelishlari, u kishini bolalik paytlarida mana shu tomonga kelishlari yozilgan kitoblarda. Shu zot chiqib qolmasmikinlar, kelib qolarmikinlar degan umidda har kuni qarayman. Shu kishini chiqadigan paytlari bo'lgan, shu kishini chiqadigan paytlari bo'lgan deb kutar ekan har kuni. Afsus, umri yetmadi. Nasturo rohib olamdan o'tdi. O'rniga Buhayro rohib bo'ldi. Buhayro rohib ham har kuni ertalab turib o'sha ibodatxonani tepasidan qarar ekan Hijozga. Mana shu Makka, Madina tomonlarga qarar ekan. Shunda Hazrat Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makkada dunyoga keldilar u. Hazrat Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam avvaliga otalardan, keyinchalik onalardan ajradilar.
buvani qo'lida qoldilar, buvalaridan ham ajradilar, amakini qo'lida qoldilar, Abu Tolibni qo'lida qoldilar. Shu 7 yoshga kirganlarda degan kitobda hech ergashmaydigan, hech qayoqqa ergashmaydigan, oshiqmaydigan payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha bolalik paytlarida amakilarga ergashdilar. Abu Tolibni o'zi 7 bolalari bo'lgan ekan. Birortasini o'zi bilan olib yurmas ekan. Hazrat payg'ambarimiz ergashib qolibdilar. Darrov o'tkizib oldilar tuyalarni orqasiga. Mayli deb, amakijon olib keting. Abu Tolib karvon bilan Shom sharifga qarab yurar edi. Suriya tomon, Iordaniya tomonlarga qarab yurardi. Tong otganda Buhayro qarab turardi odati bo'yicha, qarasa uzoqdan karvon kelyapti. Bu karvonni qolgan karvonlardan farqi bor edi. Bu karvonni tepasida bitta bulut suzib kelar edi. U bulut Abu Tolib orqasiga mingashtirib olgan payg'ambarimiz Rasulullohni obtobdan himoya qiladigan bulut edi. U kitobda aytilgan ekan o'sha bulut tepasida suzib keladi deb. Buhayroning esxonasi chiqib ketdi, baqira boshladi. Mehmondorchilik qilinglar dedi. Mana o karvonga mehmonga chaqiringlar, hammasini o'tib ketmasin. Hamma shogirdlar to'planishib karvonga bittasi yugurgan, sizlar bu yoqqa yurar ekansizlar, Buhayro rohib mehmon qilmoqchi andoq, karvondagilar hayron. Nima qilar ekan bizni? Yuringlar, hammanglar qolmasdan borar ekansizlar, Buhayro kutyapti. Hammasini mehmondorchilikka olib kelishdi. Hamma mehmon bo'lib maza qilib o'tirardi-yu, Buhayro bir chetdan ko'zlari alang-jalang karvonda kelgan odamlardan bir narsalarni qidirardi. Topolmagach uzoqdan turib to'g'ri kelib Abu Tolib bilan ko'rishdi. Xush kelding Abu Tolib biz tomonlarga. Nima sabab bilan kelding? Tijorat qilgani keldik Buhayro rohib. Karvoningda hamma billa keldimi? Hamma keldi. Kimdir ko'rinmayapti dedi Buhayro. Ha, meni o'g'lim tuyalarga qarab qolgan edi. Uni otasi bo'lmasligi kerak dedi. To'g'ri dedi Abu Tolib. Ukam marhum Abdullohning o'g'li dedi. Qani o'sha bola dedi. Tuyalarga qarab yotibdi. Buhayro rohib 12 shogirdi bilan Abu Tolib boshlab bordi. Boshlab borsa bir daraxt. Daraxt tagida bir bolakay uxlab yotar edi. Unga daraxt soya tashab turar edi, egilib. Dabdurustdan Buhayro haligi bolakayni oyog'ini tagiga yiqildi, yig'ladi. Siz hali payg'ambar bo'lasiz. Sizga hali qiyinchiliklar, qarshiliklar bo'ladi. Sizni boshingizga yomon ham og'ir kunlar keladi. O'sha kunlarda yoningizda tursammidi deb yig'ladi. Bular hamma kuzatardi. Abu Tolibga aytdi. Abu Tolib dedi. Karvonda qancha moling bor? Sotsang qancha bo'ladi? 5000 dinor. Mana senga 10000 dinor dedi. Orqangga qaytasan hozir dedi. Shu bolani dedi, boshqa olib chiqmaysan dedi. Boshqa shaharga hech qachon so'z berdi. Qaytarib olib ketdi. Va birodarlar, o Buhayro Nasturo deganlar payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni bizdan avvalroq tanigan ekan. Buni hurmati yo'qmi? Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha bilan husumatdaman. Bu katta gaplar, bu jiddiy gaplar bu. Bundoq qarab tursangiz, nasroniyga, yahudiyga yoki boshqa din vakiliga nisbatan birrar marta noto'g'ri harakatlar bo'lmagan, birrar marta. Mana shu pensiyalarni joriy bo'lishi ham yahudiy qariya sabab bo'lgan, uni hamma biladi. Hazrat Umar o'g'il Madinai Munavvarani ko'chasidan ketyassalar bir soilni, gadoni ko'rdilar. U qariya edi, yahudiy qariya edi. Halinga qarab turib aytdilar. Yoshligingda jizyangni olgan edik. Jizya degani
İslom yurtida boshqa din vakillarini to'laydigan bojni jizya deydi. Bilmadim hozirgi kunda 20 dollarga to'g'ri keladimi, 15 dollarlarga to'g'ri keladimi, shu miqdorda unaqa ko'p emas. Shuni to'lab davlatda yashar ekan. Seni yoshligingda jizyangni olgan edik, yoshing katta bo'lganda tashab qo'ydikmi? Mana shu qariyani deb pensiya tashkil bo'lgan ekan. O qanaqa bo'ldi bu? Hazrat payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam men u bilan husumatdaman, o'sha to'rtta odam bilan. Yana bittasi Imom al-Buxoriyda kelgani. Bismillahirrohmanirrohim. Anna ghulaman min al-yahudi kana yakhdumu an-nabiy sallallohu alayhi vasallam. فما رضى فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم يعوده فقعد عند رأسه فقال أسلم فنظر إلى أبيه وهو عند رأسه فقال له أتعب القاسم صلى الله عليه وسلم فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقول الحمد لله الذي أنقذه من النار رواه البخاري پیغمبرمز رسول الله صلى الله عليه وسلم نين aldılarda bir Yahudi bola hizmet kıptırar edin. Yahudi diniga oid bo'lgan bir bolakay xizmat qilib turar edi. Shu bolakay shu yigit kasal bo'lib qoldi. Hazrat payg'ambarimiz ko'rgani kirdilar. Ko'rgani kirdilar Hazrat janobimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga tikilib turgan bolakay. Ga islomga kirgin dedilar. Kirgin desalar bolakay otasiga qaradi. Otasi ham Yahudi. Otasi bolasiga aytdiki, "Abul Qosimga itoat etgin" dedi. Shunda u bolakay islomga kirdi, dinni qabul qildi. Hazrat payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, "Allohga hamd bo'lsinki, buni davzoqdan qutqarganiga" dedilar. O'taramazlar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni xalifai xulafoyir roshidinlarni hatta harakatlardan qolgan din vakillari islom diniga kirib ketishgan ekan. Ularning adolatlari, ularning to'g'riliklari shunga sabab bo'lgan ekan. Shuni unutmaslik kerakki, o'zga din vakillari bilan muomala va munosabatdagi kishi ular havas qiladigan darajada go'zal odob, axloq va rostgo'ylik hamda musulmonlarni obro'sini saqlaydigan holatda bo'lish kerak. Qolgan din bilan yoki qolgan dinlar bilan muomala qilayotgan mu'min musulmon bitta katta mas'uliyatni sezish kerak. U qolgan din vakili bilan muomala qilyapti. Nihoyatda adolatiga, odobiga e'tibor berish kerak. Masalan, birodarlar, bir nisroniy, bir yahudiy yoki bir boshqa din vakilini otasi onasi o'lsa, shunga ta'ziya bildirish, qo'ni qo'shnimiz, yaqinlarimiz bo'lsa, shuni sunnat degan. Masalan, Vanya, otangni o'tganlarga biz ham xafa bo'ldik, ta'ziyamni qabul qilgin der ekan. Shu sunnat ekan shu. Ammo otangni Alloh rahmat qilsin, onangni Alloh rahmat qilsin deb bo'lmas ekan, farq shetda ekan. Ajab emas ular islom dini va musulmonlarga havas qilsalar. Buni sababi ular islom diniga, musulmonlarga havas qilsalar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hazrat Ali radhiyallohu anhu ni Haybarga yuborish paytida shunday dedilar. Haybar degan g'azot bo'lgan. Banu Qaynuqo, Banu Qurayza degan yahudiy qavmlar bilan katta janjal bo'lib ketgan. Uni boshqa sabablari bor edi. Hazrat Ali radhiyallohu anhu ni Haybarga yuborish paytida payg'ambarimiz Vallohi li an yahdiyallohu bika rajulan wahidan khayrun laka min humrin na'ami ya Ali sizni sababingizdan bir odamni Allohni hidoyat etib qo'ysa
sizlerini kızıl tüye topkeninizden mene şu yakşırağdır de gene keller. Şerh ederken ki, uruşunun kaydasına göre yutkızgen tamam, mağlup bölgen tamamın hemen ersesi galip tamamına taksimlenedi. Bunun adına ganimet deydi. Uruşunun kaydası şu. Şimdi o şey zamanında kızıl tüye deken nerse nihayette yukarı bir arz-ı heveslik nerse eken. Şimdi hazır ki günde en katta anıqına zor maşınlarla kıyas kılaylı gene. En kımmet baha maşın Katar'da eken kızıl tüye. Hazreti Peygamberimiz ettiler ki ey Ali bitti adamge dinge kirişiyiz sebep bulsanız o şey kızıl tüyege ege buganizden yaşırahtır. Bitti kızıl tüyege 20 te katta tüye birerken 3 yaştan 5 yaşta ötedigen haliki 2 te orkaçlık tüye birerken 20 te. Hazır bu orkaçlık tüyelere hem kımmet duradı. Bitti kızıl tüyege şünçe tüye birerken o şenden yaşırahtır degen ekenler. Bana onu sizin işleyin. Hazreti Ali radıyallahu anhu halifelik peytlerde savutları yok alıp kaldı. Savut degeni cengdeki yedigen kim? Yok alıp kaldı. Onu bir Yahudinin kolu da korup kaytarıp berişini soraseler bu beni savutun deyip vermedi. Bizi bu dedi. Şunda Hazreti Ali kol asıllarda kazılık mensabıda turgan Şurayh'ka şikayet kıldılar. Kazgayt yaptılar. Halife, özleri halife. Savutlarını Yahudi'nin kolda kurdular. Ver deseler yok dedi. Vermeyim ben dedi. Hani? Özümüz gökşerken. Şu bilen Hazreti Ali Kazgayt yaptılar Şurayh'ka. O bir indi bunu. Beni savutum. Böyle etken işte. Mahkemege Hazreti Ali ve Yahudi hazır buldular. Hazreti Ali şikayet kılı yaptılar Yahudi'den. Ana o savutunu yapıp koyuyor. O meniki diyepti savutunu. Vermeyim ben diyepti. Şimdi şikayet kılı odular. Kazı khanaga çakırdı. İki evlerine. Halife bilen Yahudi durdu. Karen. Hazreti Ali. Bana bu savut meniki. Onu satmagan ben. Hadiye ham kılmagan ben dediler. Kazı sen nima deysan Yahudiga? Yahudi. Savut meniki deyip cevap verdi. Ey qanaqa shar ham berman meniki bu dedi. Devdi kazı Hazreti Ali'den dalil isbatingiz bor mu ya Ali dedi kazı. Devdi Hazreti Ali yok dediler. Kazı savutunu Yahudi'ni paydasına hukum kıldı. Hocatiz yok mu ya Ali? Şu savutsuz ikiliği. Yok. Onu paydasına hukum kıldı. Yahudi savutunu alı kete turup özüge özü aitti. Müslümanların başlığı beni üstümden özünün kazısına şikayet kısa. Müslümanların halifesi meni üstümden kazısına şikayet kılsa. Kazıyam halifenin kolu nasıl işleydi uyan. Şikayet kılsa. Kazı onu ziyanına hüküm çıkarsa. Allah'a kasam ki bu şek şubhasız peygamberlerinin ahlakıdır. Keyin o Hazreti Ali'nin huzurlarına gelip ey mamullerine emiri savut hakikaten sizinki idi. Onu men tüyengizden düşüp kalganı da algan edim. İslam dini şunday güzel olsa men bu dinge kabul kıldım. Bu dinini kabul kıldım deyip La ilahe illallah Muhammed Resulullah'ın ayeti Müslüman bugün. Tüyengizden düşüp kalganıken af koygan edim. Bu hakiki dineken şu. İman keltirgen eken. Ey biraderler, o Müslümanlar da hattı hareket eden adamlar Müslümançılığından çıkıp gitme yaptı mı? Şunun için agah buluş gerek ki Müslüman için bir ata ana den tolgen edek eke uke hesablanadı. Müslümanlı kanı hem, canı hem, malı hem, abrosu hem birbirine haram buladı. Müslümanlı kafir deyiş, onun aynen şanı ve abrosunu taptaş hesablanadı.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte şundaq degenler. İnnem emri'in qala li ahihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma in kana kama qala ve illa raca'at aleyhi. Qaysidir bir kişi öz birodarga ey kafir desa, u narsaga u ikkovidan biri albatta duchor bo'ladi. İkkovi bir-biri bilan urushmi, talashmi bir-biriga kofir desa, ikkovidan bittasi albatta duchor bo'ladi. Agar u birodari aytganidek bo'lsa, xo'p-xo'p bordi-yu undoq bo'lmasa, ya'ni o'zi kofir bo'ladi deb marhamat qildilar. Qanaqa birovga kofir deydi odam? Qanaqa kofir deydi? Muhtaram azizlar, juda ham ulug' narsalar kelganida, juda ham zarur narsalar kelganida, mana shu oxirgi joylarni o'qiymiz, chunki vaqt kelib qoldi va joy. Hurmatli gazlar, ma'lumki 1995 yil 16 noyabrda UNESCO xalqaro tashkiloti tomonidan bag'ri kenglik tamoillari deklaratsiyasi qabul qilindi. 95 yil 16 noyabr UNESCO deklaratsiyada irqi, jinsi, kelib chiqishi, tili, dinidan qat'iy nazar bag'ri kenglikni targ'ib etish, inson huquqlari va erkinliklarga hurmat bilan qarash kabi majburiyatlar aks etdi. Bag'ri kenglik qilish, ularni tushunish, ularga toqat bilan qarash degan masalalar aks etdi. Inson huquqlari va erkinliklarga hurmat bilan qarash kabi majburiyatlar aks etdi. Shuning uchun ham yurtimizda 16 noyabr xalqaro bag'ri kenglik kuni deb e'lon qilindi. Demak, ertangi kun haqida gap ketadi. Shu bilan birga yurtboshimizning 2017 yil 9 sentyabr kuni BMT Bosh Assambleyasining 72 sessiyasida so'zlagan nutqlarida Islom dini ta'limotlari insonlarni tinchlikka, yaxshilikka, bag'ri kenglikni qadrlashga, ilmi, irfon olishga da'vat etuvchi buyuk ta'limot ekanligini ta'kidlagan holda ushbu xalqaro tashkilotni ma'rifat va diniy bag'ri kenglik nomlik maxsus rezolyutsiyasini qabul qilish tashabbusini bildirishlari hamda uni a'zo davlatlar tomonidan qabul qilinishini alohida e'tiborga molik ishdir. Mana shu Amerika Qo'shma Shtatlarining New York shahrida joylashgan Birlashgan Millatlar tashkilotini binosi, prezidentimiz o'sha yerga chiqib, ko'rdinglarmi o'shani sessiyani? İmam al-Bukhari haqida gapirdilar. U minbardan birinchi marta al-Bukhari deyilgan nom chiqibdi o'sha yerda. Prezidentimiz gapirganlarda. U kishi ham davlatimizdagi bag'ri kenglik to'g'risida gapiradilar. Va butun olamni bag'ri keng bo'lishga da'vat etadilar. Muhtaram azizlar. Dinimizda ham, qonunimizda ham, yurtboshimiz ham hamma tomonida faqat mana shu bag'ri kenglik degan masala kelganida biz aytamizki, muhtaram azizlar, bag'ri kenglik boshqa din vakillariga, u nisroniy bo'lsin, yahudiy bo'lsin, boshqa din vakili bo'lsin, ularga adolatlik bilan, adolat nazari bilan, adolat holatda qarashimizni taqozo etar ekan. Inshaalloh bu mavzuga yana qaytamiz. Bu mavzu nihoyatda bir kerakli mavzu, doim etib turadigan mavzu. Har xil mo'min musulmonning har xil fikri bor bu to'g'risida. Lekin muhtaram azizlar, kitobdan qolmaylik. Hazrat payg'ambarimiz yo'llaridan, ulamolarning yo'llaridan, ijtihodlaridan qolmaylik. Alloh tabarak va taolo barchamizni rohi rostga boshlasin.